Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz, qadri baland, qadrli insonlarim, meni ijtimoiy tarmoq orqali kuzatib, faoliyatimdan qalblari quvonchga to'lib, xursandchiliklari ziyoda bo'layotgan, meni qo'llab-quvvatlayotgan aziz kuzatuvchilarim, barchalaringga bu fayzli, barokatli juma muborak bo'lsin. Bu muborak manzillarda barchalaringni haqqilaringga avvalin oxirin degan oshkora maxfiy duolarimni Alloh subhanahu taologa ijobatini bersin. Bu go'zal manzillarda turib, yana bir bor haqqilaringga duo qilib so'rayman. Allohim, mana shu manzillarga kelib, yaqinlarimni haqqiga, mendan duo umidvor bo'lganlarni haqqiga duo qilishlikka imkon bergan, ilhom bergan zot Allohim o'zingsan. O'zingga behisob hamdu sano va shukronalarim bo'lsin. Rasuling Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat durudlarim bo'lsin. Yo Robbi, bu go'zal manzillarda, ulug' manzillarda, yo Robbi, so'rayman, Allohim, kimiki meni kuzatib, nimaki murodda duo umidvor bo'lib turgan bo'lsa, barchasini ko'rguvchi, bilguvchi, xabar topguvchi zot Allohim, ularni ko'ngillaridagi murod istaklari, duo umidlari dunyo oxirati uchun xayrli bo'lsa, Parvardigor olam, murod istaklarini, duolarini ijobatini bergin. Parvardigor olam, barchalarini Allohim duolar ijobat bo'lguvchi bu manzillarga qadamlari yetib kelishligini nasib qilgin. Allohim, kelganlarni takror takror kelguvchilardan qilgin. Allohim, barcha kuzatuvchilarimni xonadonlarini tinch qil, fayzli qil, barokatli qil. Barchalarni ikki dunyo baxt saodati yetkiz. Allohim, qilayotgan kasbkorlarga rivoj ber. Allohim, ularni har qanday balo ofatlardan, shikastliklardan, bevaqt o'limlardan Allohim barchalarini o'zing asragin. Allohim, kasbkorlarga rivoj ber. Xonadoniga halol rizq olib kirishiga bu kasbkorlarni sabab qil. Allohim, Parvardigor olam, qalblarda o'zingga, kalomingga, rasulingga bo'lgan muhabbatlarni barchalarda ziyoda qil. Allohim, yurtimizni tinch qil, osoyishta qil, ravnaqini ziyoda qil. Allohim, rahbarlarni Allohim o'zing tanijonni salomat qil. Amin, amin ya robbil alamin. Allohim, bu go'zal manzillarda qilgan jamiki duolarni ijobatini ber. Amin, amin, amin ya robbil alamin.